Bismillahirrahmanirrahim. Ota bilan bir o'g'il bir ayb ish qilishdi. Otani va o'g'ilni qozilik mahkamasiga olib kelishdi. Qilgan jinoyatlarini ko'rgandan keyin 10 darra otaga uring, 10 darra o'g'liga uring. Oldin otadan boshlang dedi. Otaga 10 darra urildi. Tishin tishiga qo'yib miqitmay kaltaga yedi. Birozdan so'ng o'g'liga navbat kelib, o'g'ilni kaltaklashganda har bir qamchi urganda ota dod deb baqirdi. Ey, boya o'zingga bundan qattiq uruvdik, dod demading, endi bolangga urganda dod deysan. Qozi janoblari, boya teri go'shimga urdinglar, hozir jigarimga uryapsiz, og'rig'iga chidolmayapman degan. Ota hamma narsaga chidaydi, bolasini kasal bo'lib oh-voh deb yotganiga chidolmaydi, bolasini qiyinchilik tortayotganiga chidolmaydi. Janglarda, urushlarda hech narsani o'ziga olmagan otalar ozgina bolasini boshiga musibat kelib qolganda dod deydi. Biling, biling o'g'illar, qizlar, otalar mehrini, otalarni qadrini. Bir vaqt kelar, bosgan izlarim ko'zimga to't yoqlay desangiz topolmaysiz. Otamni izi bo'lsa ekin ko'zimga surtsam deysizu iloj bo'lmaydi. Bakkaga bordik, Arafotda turibmiz, Minoda turibmiz, yetkizganiga shukur. Lekin bu armonlik dunyoda otasini yetaklab yurgan yigitlarga qarab yig'ladikki, bu baxt bizga muyassar bo'lmadi. Alloh, qani meni otam hayot bo'lsa-yu, ota jonimdan Arafotda duo olsam, Minoda duo olsam, hofish olib ko'tarib xonai Ka'bani tavof qilursa. Ota qadrini bola ko'rganda bildik, o'g'il qizlarni o'stirib katta qilganda ota jonimizni chekkan mashaqqatlar nimaga qarib yuzlariga tirish tushib, qo'llari titroq, oyoqlaridan mador ketganligini bola katta bo'lganda bildik. Yo Rab, otamni, onamni rahmat qiling. Men o'g'ilmanmiki ikki rakat namoz o'qib, Allohim mag'firli deyolmasam o'shalarga men insonmanmi? O'g'ilman deb yuribmanmi bir piyola mayga ota-onamni ruhini olmasam? Bir piyola mayga ota-ona ruhini, shodligini almashtirsam? Asragin hamisha hammamizni ya Rab. Duolarimizni avvalini oxirini doim shu iltijo bilan bo'ladi. Ha azizlar, o'zi asrasin. Lekin Alloh taolo aytarkan, ey bandam, asraganim senga aql berganim emasmi? Shu men bergan eng ulug' ne'matlardan biri bo'lgan aql bilan o'tdan suvdan o'zingni ehtiyot qilasan, baland tomlardan o'zingni pastga tashlamaysan. Xuddi shu aql bilan harakat qil,
men yana senga barakat beray. Hazrati Umar radhiyallohu anhuning xalifaligida bir qariya bilan bir yigitni olib kelishdi. Qariyani peshonasi yorilib qon oqib turardi, ko'zi ko'kargan. Bular kim dedilar Hazrati Umar? Mana bu o'g'li, bu otasi otasini urib boshini yoribdi, ko'zini tayini ko'kartiribdi. Ey bola, otani urish gunohi azimligini bilmadingmi? Allohdan qo'rqmadingmi? Ya amiral mu'minin aytayotgan Allohingiz kim, nima u? Gunoh degan so'z nima? Men faqat poda boqishni molga qarashni bilaman. Hazrat Umar taajjublanib otaga qaradi. O'g'lingga gunoh savobini tushuntirmaganmisan? Allohni bildirmaganmisan? Mol boqish o'rgatibman. Boshqa narsaga vaqt topolmaganman. Seni ham mol deb urvoribdi-da. Oldin o'rgat, oldin qarz ber, so'ng qarzni talab qil. Otada farzandda 3ta buyuk haqqi bor. Yaxshi nom qo'yish, tarbiyat berish, balog'atga yetganda uylantirish yo uzatish. Nom qo'yib, nomga munosib tarbiyalash kerak. Doniyor deb qo'yiladi. Ilmi yor bo'lsin doim. Baxtiyor, baxtiyor bo'lsin deb. Mana shu baxtiyor, doniyor, bahodir bo'lishlik uchun ota mehnat qil. O'qitgin, ilmli qilgin. Alhamdulillah. Mustaqillik sababidan biz go'yo avval bir akvarium ichidagi baliqchalar bo'lsak, bu akvariumdan chiqib dengizga, ummonga kirdik. Yo'l hamma joyga ochildi. O'qishga, ilm o'rganishga, hunar o'rganishga juda katta imkoniyatlar ochildi. Ota, har qancha havas qilib, niyat qilib intilsang, taoliyinga yetadigan zamonaga kelding. Kitob do'konlarida fan kitoblari bilan birgalikda diniy kitoblar turibdi. Qur'on tafsiridan u hadis tarjimalaridan har xil ulug' zotlarni ugut nasihatlaridan dunyoviy ilmlardan qaysi kitob mana ol o'qi o'qit tushuntir bildir harakat qil niyatingga yetasan. Alloh taologa qariganda xor bo'lib qolishlikdan aslidir o'zingni harakating bilan. Baxt saodatga yetkazadi o'zingni harakating bilan. Dunyoga kelib dunyo ishini qilayotganingda degan ekanlar Muhammad sallallohu alayhi vasallam. O'lmaydigandek harakat qilgin. Oxirat ishini namoz o'qiyotganingda, ibodat qilayotganingda ertaga o'lib qolayotgandek ibodat qilgin. Dunyo ishini o'lmaydigandek harakat qilish bu oxiriga mukammal yetkazish. O'limni eslab ibodat qilish bu ibodatda rohati bo'ladi. Alloh aql bergan insonga va ruh bergan. Aqlga ilm kerak, ilm. Ruhga iymon kerak, qalbga. Qalbda iymon, aqlda ilm, mukammal inson. Ana shu mukammal insonlar yurtimizda, vatanimizda ko'paysin. Alloh taolo hammamizni qutbi dilimizni olsin. Zamonamizni tinch qilsin. Mana shu zamonani, istiqlolni qadriga yetib, Allohga shukr, hamd sanolar aytib o'tishlikni barchamizga nasib etsin. Mirzabek